Aka nima ish qilish kerak? Shu uyga bir tandir qurish kerak edi-da. Tandir nima bo'pti? Tualetda yorganku bizni. Ya aytadi. Aka ustani berisini topdingiz. Bo'ldi, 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 o'tiringlar, davay ketdik. Mana men boraman, men boraman. San borasan, san borasan. Xullas, mana shu tandirni sherigidagi o'rnatish kerak. Bo'ldi, quramiz. O'zbekcha quraylikmi, Yevropoyski quraylikmi? Yevropoyski zo'r bo'lsa kerak. Ha, Yevropoyski zo'r chiqadi, Nesonga qurganmiz. Azal qizim, ustaka keldi. Ustaka keldi uyga. Sherigim bolajonda qizchangizmi? Ha, qizim. Voy, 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 mama, mama. Qo'lingdagi tashlab bola yig'layapti. Mana, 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 mana. Bolg'ani tashlab bola yig'layapti deyapman. Qizim, Patpanak bolani tashlading, bolg'ani emas. O'zi aytingki, bolani tashlab bolg'a qo'rqyapti deding. Men bo'lsa endi bola katta bo'ladida shunday yiqilib yiqilib. Mana usta. Miyangni qatorga. Nima u? Xom g'isht olib kelibsan, Sadi, pishgan g'isht olib kel. Necha yil gussalarimiz uka? Ha, pishgan g'ishtmi hozir? Ustani bo'risini kuttiryapti-da bu Kante. Qayerda qoldi bu ha endi? Nima qilyapsan, Sadri? G'isht pishiryapman. Ey, san mani dardim. Sani deb 100 yilga qaradim. Oy, tepka. Shashlikmi bu sanga pishirasan? Sadri, hali zo'r bo'lib ketsam o'zim seni tortib yuraman. Lekin sen ja unaqa tormoz bo'lmagin. Nima tandirni ichiga kirib olding? Ichim shuvayotgandimda. Ichiga kirib shuvaydimi, jinni? Qanday chiqasan endi? Nimaga kirasan ichiga, ha? Tupoy. Usta, og'riyapti mana. Ustani bo'risi shunaqa qiladimi? Aylantir qani, aylantir. Bitta aylantir qani. Qanday aylanasan? Aylan. Sinadi tandir, sindi. Mana chiqdim-ku zato. Sindi tandir. Zato chiqdim-ku, zato chiqdim-ku, jo'ra. Skochla. Qanday skoch? Bilmayman, svarka qilasanmi, skochlaysanmi, tandir joyiga qo'y. Nima bu? Ha, o'zi Yevropoyski bo'lsin dediz-ku. gaz ballon nimaga? Ha, ichida o'tin, tapi-papi yoqmaysizda, shu gaz ballonni yoqasiz, ichi qiziydi. Innovatsiya. Lekin rostdan ham ustani bo'risi ekansizlar. Hech kimda yo'q, ko'rmaganman bunaqa tandir. Bir yoqib ko'r, ha? To'xtang, to'xtang, yoqmasdan turing. Bir sal chetroq o'tib turaylik. Endi yoqavering, yoqavering. Yo, bismillah. Tandir jalka ketdi-da. Sadri, hozir qochmasak o'zimiz ham jalka ketamiz. Qoch! Pulga uchdik-da Sadri, pulga uchdik. Bechora, a, nima qiladi? Portladi-ku. Nimaga bizga hech omad kelmaydi? Tochkangni yo'q-da Sadri. Megabaytim yo'q. Yo'q, zo'r bo'lib ketsam tortaman o'zim. Yondi. Yo'q, omad keldi. Yo'q, yo'q, omad keldi. Jo'ram, mashina yutib oldim. Qanaqa qilib? Davr bankda Davr Mobile 2 ilovasini yuklab olgandim. 8 ta shartlardan bittasini bajargandim. BYD yutib oldim. Yo'q, faqat BYD yutib oldingmi? Yo'q, iPhone 16 qimmatbaho sovg'alar, pul mukofotlari ham yutib olishing mumkin. Man ham yutib olsam bo'ladimi, jo'ra? Ha? Aksiya 22 noyabrgacha bo'lib o'tadi. Muncha omadlisan, jo'ra. Endi meni tortib yurasanmi? Nima qilyapsan sen? Zo'r bo'lib ketsam tortib yuraman deganmidim? Ha? Mana seni tortib yuribman. Boringga shukr do'stim. Tort, qattiqroq tort.